Bundan bir necha kun ilgari Chiroqchida mol o'g'irlashda gumon qilingan 32 yoshli erkak ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan kaltaklanish oqibatida vafot etganiga oid xabarlar tarqalgandi. So'ngra shu ishda gumondor deb topilgan bir necha ichki ishlar xodimi qamoqqa olingani ham aytilgan edi. Keskin munosabatlar keltirib chiqargan ushbu voqealik yuzasidan Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan brifing tashkil etildi. Brifingda ichki ishlar vaziri matbuot kotibi Shohruh Giyasov holat yuzasidan ommaviy axborot vositalari xodimlariga axborot berdi. Fuqarolarni shanini, qadr-qimmatini hurmat qilmaydigan, oyoq yerdan uzilgan bunday xodimlar bizlarning oramizda ishlamaydi. Buni sizlar ko'rasizlar, bilasiz. Har bir o'sha kuni bo'lgan voqea, o'sha olib kelingan xodimlar biz hozir hammasini bilamiz, o'rganib chiqdik. O'sha qaysi holatda bu narsa aniqlangan, kim kelgan, nima bo'lgan, qaysi holatda qancha ishlab turgan, hammasi o'rganib chiqildi. Har bir xodimni nima ish qilgan, qayerda bo'lgan, necha kishi o'sha kuni o'sha joyda bo'lgan, necha kishini olib chiqishgan, qaysi rahbarlar shu narsaga e'tibor bermagan yoki qaysi rahbarlar shu narsaga sovuqqonlik bilan qaraganda shu narsa kelib chiqqanligini hammasini o'rganib sizlarga mana tez kunda shu narsani bayonot beradi. Shuningdek, anjumanda marhumning turmush o'rtog'i va yaqinlari ham ishtirok etib, bo'lib o'tgan voqeadan yig'ilganlarni xabardor qildi. Meni ukamni bir necha bor ichki ishlar xodimlari, mol egalari, sen o'g'risan deb gumon qilib yuraydi, tinchini yo'qotaydi, bezovtaqa. Arzalari bor, 2017-yil, o'sha mol egasi Pinxona yon qishloq, Taroy qishloqida Bo'riy Mahmudovning og'ildan chiqqanligini, Pinxona yashirgan holatini ko'rib, mahalla uchastkovoyi, mahalla raisi ichki ishlar xodimlariga murojaat qilgan edi. Hech qanday chora ko'rilmadi. Ustiga forma kiydirishdan oldin muomala madaniyatini o'rgatilmaydimi ularga? Uyimga, meni uyimga boryapti-da. Eringni shaqobira qayerga o'biryapsizlar? Menga shuni aytib ketingizlar, men xavotirlanaman desam, eringni pishirib yemaymiz, eringni mahallaga o'biryapsiz deyapti. A mahallaga xo'p, qayerga olib ketyapsizlar? Yana men nima qilib so'raganimda, farosating joyida mahallangni bilasanmi deyapti. Ha, bilaman mahallam. Shunga shuncha qo'pollik qilish shartmi? Olib ketyapti. Endi men hozir nima qilganligim, men uchta balam bilan tog' tagiga yashayman. Men qaytib yurak qovushlar bilan qilaman. Erimni mana bir kunda na o'ldirib nima qilib olib kelishyapti? Men uch balam bilan qanday meni xavfsizligimni kim ta'minlaydi? Qashqadaryo viloyat prokuraturasi vakili Chiroqchidagi mazkur holat yuzasidan prokuratura tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilganini, ikki nafar xodimga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanib, sud tibbiy ekspertizasi tayinlanganini ma'lum qildi. Viloyat prokuraturasining o'tog'i jinoyatlarni tergov qilish bo'limi tomonidan Chiroqchi tumani Langar qishlog'ida yashagan fuqaro Abdurahmonov Yusufning o'limi hodisasi yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 206-moddasi 1-qismi va boshqa moddalar bilan qo'zg'atilgan jinoyat ishi bo'yicha tergov harakatlari olib borilmoqda. Tergov harakatlari davomida ikki nafar ichki ishlar xodimlariga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Qolgan xodimlarning harakatlariga ham dastlab tergov harakatlari davomida huquqiy va qonuniy baho beriladi va tergov natijasi bo'yicha ommaviy axborot vositalariga qo'shimcha ravishda ma'lum qilinadi. Shuningdek, brifingda Qashqadaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining birinchi o'rinbosari polkovnik Samad Turdiyev o'sha voqea sodir bo'lgandan keyin iste'foga chiqqani ma'lum qilindi. Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati rahbari Shohruh G'iyosov Chiroqchidagi voqeaga o'xshash holatlar bo'lganini inkor qilmay, 2019-yilda 133 nafar xodimga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilganini ma'lum qildi. Bilamizki, so'nggi paytlarda yoshlar o'rtasidagi huquqbuzarliklarning oldini olish borasida ko'plab profilaktik chora-tadbirlar o'tkazilmoqda. Nazarimda bu muammoning yechimi shunchaki tadbirlar o'tkazish bilan hal bo'lmaydi. Buning asosiy yechimi ta'lim va tarbiya bo'lsa, yana biri yigit-qizlarning bandligini ta'minlash. Chunki inson biror bir foydali ish bilan mashg'ul bo'lsa, bunday nomaqbul ishlarga qo'l urmaydi. Muxbirimizning aytishicha, jinoyat ishlari bo'yicha Yashnobod tuman sudi tomonidan hukm o'qilgan yigitlarning barchasi ishsiz bo'lgan. Kuni kecha jinoyat ishlari bo'yicha Yashnobod tuman sudining ochiq majlisida 1994-yilda tug'ilgan, ma'lumoti o'rta maxsus, vaqtincha ishsiz muqaddam sudlangan yigitning jinoyat ishi ko'rib chiqildi. U jinoyat kodeksining 176-moddasi 1-qismi, ya'ni qalbaki pullarni o'tkazishda ayblanmoqda. Sudlanuvchi 2019-yilning 1-avgust kuni o'zida mavjud bo'lgan qalbaki pullarni o'tkazish maqsadida yana bir jinoyatga qo'l urdi. Xo'sh, yigit qalbaki pullarni qayerdan olgan edi? Yangobodga
Borib shu men o'zimga tegishli bo'lgan texnikamni sotganimda shu qalbaki pul bo'lib keldi. Men shu be'tiborlik qilib o'sha pulga qaramadim. Endi ichi to'liq bo'lsa kerak deb yengil pul bo'lganiga oldim. Lekin u qalbaki ekan. Keyin uni yo'qotish maqsadida mana bu Lexus saytiga kirib pulni telefon olib mana boshqa insonni aldadim. Demak, siz pulni qalbakiligini bilgansiz avval? Bildim. Bilganimdan keyin uni o'tkazish maqsadida birovga o'sha narsani o'tkazdim. Endi jinoyat ekan, mana jazosini oldi. Bu yigit telefon sotuvchisiga bergan 5 million 850 ming so'mning 5 million so'mi qalbaki bo'lib chiqdi. Jabrlanuvchilar yetkazilgan zarar to'liq qoplanganini aytib, ish yuzasidan sudlanuvchiga qonuniy yengillik berishni so'rashdi. Sud jazo tayinlashdi, shu kabi qator jihatlarni inobatga olib hukm chiqardi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 176-moddasining 1-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilib, unga shu modda bilan 2 yil ozodlikni cheklash jazosi tayinlansin. Jazo ijrosi nazorat qilish yo'ldoshning yashash joyi bo'yicha Yashnobod tuman ichki ishlar organlari zimmasiga yuklatilsin. Jazoni o'tash muddati jazoni ijro etish inspeksiyasida hisobga qo'yilgan kundan boshlab hisoblansin. Shu kuni mazkur tuman sudida ko'rib chiqilgan yana bir jinoyat ishining asosiy figuranti ham ayni Navqiron yoshdagi yigitdir. 1994-yili Qashqadaryo viloyatida tug'ilgan, vaqtincha ishsiz va muqaddam sudlangan shaxs Jinoyat kodeksining 169-moddasi bilan ham sudlanmoqda. U 2019-yilning 15-avgust kuni soat 13:00larda o'zganing mol-mulkini yashirin ravishda talon-taroj qilish maqsadida poytaxtimizdagi aviasozlar dehqon bozori yonida ochiq holda qoldirilgan avtomashinadan 1 million 780 ming so'mlik telefonni va 3 million 370 ming so'mlik pullarni yashirin ravishda egallab, voqea joyidan yashiringan. Bundan tashqari yigit jinoiy harakatlarini davom ettirib, 2019-yil 12-sentyabr kuni qarovsiz qoldirilgan avtomashinadan 1,5 million so'mlik Redmi 7 rusumli telefonni o'g'irlab ketgan. Ushbu shaxs shu kabi jinoyatni o'tgan yilning 21-sentyabr kuni ham davom ettirib, yana bir avtomashinadan Samsung A20 rusumli telefonni o'g'irlab g'oyib bo'lgan. U 2019-yilning 24-sentyabrdan boshlab qamoqda saqlanmoqda. Sud mazkur holatlar barcha dalil va ashyolarni o'rganib hukm chiqardi. Jinoyat sodir etganligida aybdor deb topilib, unga Jinoyat kodeksi 57-moddasini qo'llab, ish haqining 20% ni davlat daromadi hisobiga ushlab qolgan holda 3 yil muddatga axloq tutashchilari jazosi tayinlansin. Qilgan ishimdan pushaymon, xudo xolasa chiqib uylanaman. Uylanib, jamiyatga foyda keltiradigan biror bir ish qilaman. Xudo xolasa yaxshi yo'lga qaytaman. Jinoyat ishlari bo'yicha Yashnobod tuman sudida 2018-yilda yoshlar tomonidan sodir qilingan jinoyatlarga oid jami 164 ta jinoyat ishi ko'rib chiqilgan bo'lsa, 2019-yilda bu jinoyatlar 146 tagiga kamaygan. Albatta bu maqtanarli holat emas. Yoshlar tomonidan jinoyat sodir etilgan holat mavjudki, demak, biz tomonidan qandaydir bir tegishli ishlar amalga oshirilishi lozimligini anglatadi bu holat. Ko'rib turganingizdek, bu yoshlar muqaddam ham sudlangan. Bugun ularga o'z xatosini tuzatish uchun yana bir imkon berildi. Endi ular bu imkoniyat o'zlari uchun so'nggisi ekanligini to'g'ri anglab, aql va idrok bilan ish tutsalar bo'lgani. Aholi muammolarini o'rganib, ularga yechim topish, mahallalar obodligi, farovonlik yo'lida qilinayotgan ishlar muhim ahamiyatga ega. Ba'zi hollarda hechdan ko'ra kech naqliga amal qilib bo'lsa-da masalalar o'rganilmoqda. Muxbirlarimiz mutasaddilar ishtirokida Yashnobod tumanida bo'lib, uzoq yillardan buyon tuman aholisini qiynab kelayotgan muammolarni tinglab, amaliy yechim topishga harakat qilishdi. Yaxshilikni har kim har kuni qilishi lozim. Ayniqsa insonning har doim ham boshiga tushavermaydigan ko'ngilsiz holatlar yuz berganda kichik bir yordam ham qalbni ko'klar qadar yuksaltiradi. Yashnobod tumani Muxtor Ashrafiy ko'chasi 26-uyda istiqomat qiluvchi fuqaroning turar joyi ehtiyotsizlik tufayli yonib ketgan. Uy yashash uchun yaroqsiz holga kelganligi tufayli Tanzilla Mesherianka hozir singlisinikida yashamoqda. Yashnobod tuman hokimiyati tashabbusi bilan tuman obodonlashtirish boshqarmasi hamkorligida uy yong'in tufayli axlatga aylangan buyumlardan tozalanib, ta'mirlash uchun tayyor holga keltirildi. Большое спасибо. У людей горе, и все помогают. Yangi davr mahallasi Oqdaryo ko'chasi 25-uyda yashovchi Etiborxon Orifxo'jayeva ikki farzandi bo'lishiga qaramay uyida yolg'iz yashaydi. Sog'ligi tufayli ishlashga imkoniyati yo'q.
birgina davlatimiz tomonidan ajratilgan nafaqa hisobiga kun ko'radi. O'g'illarim oldin yaxshi bo'lgan. Katta bo'lib uylanguncha. Uylangandan keyin bolali bo'lgandan keyin sen qaynanamisan? Sen o'g'aysan, sen xo'jayimmassan deyishdi. Kelib turadi har zamonda, lekin baribir yuragimdan ketmaydi. Yoshlik hamma narsani ko'taradi, azob-uqubatni ham, qiyinchilikni ham. Ammo insonning yoshi bir joyga borib qolgach, yolg'iz yashash qanchalik qayg'uli holat ekanligini boshidan o'tkazgan biladi. To'g'ri, davlat, mahalla kuy hamda qo'ni-qo'shnilar bir joyda istiqomat qilayotgan qadrdonlarni yolg'izlatib qo'ymaydi. Ammo bu farzandlar mehri o'rnini to'ldira olarmikan? Yoshlar ittifoqining faol ko'ngilli yoshlar tomonidan onaxonning uyi Saramjon holiga keltirildi. Tuman hokimiyati vakili onaxonning muammolarini tinglab, tez orada ularni ijobiy hal qilish to'g'risida va'da berdi. Jarqo'rg'on ko'chasi 16-uyda istiqomat qiluvchi fuqaro 2 yil oldin turmush o'rtog'i olamdan o'tgandan so'ng yolg'izlanib qolgan. Onaxonning o'zi bir necha yillar o'qituvchi bo'lib faoliyat yuritgan. Onaxonning uyiga qadam qo'yar ekansiz, uning tozaligini ko'rib, yolg'iz yashaydigan qariyaning xonadoni degan fikr xayolingizning bir chetidan ham o'tmaydi. Mahallaning patronaj hamshirasi tomonidan fuqaroning salomatligi tekshirildi. Shirnobod mahallasi Murg'ob ko'chasi 120-uyda fuqaro Nikolay Kolchin farzandlari hamda turmush o'rtog'i bilan ijarada yashaydi. Mahalla patronaj hamshirasi tomonidan fuqarolarning sog'lik ahvoli tekshirildi. Mahalla fuqarolar yig'ini vakilining aytishicha, ushbu uy oldinlari o'ta xarob holda bo'lib, hozir yashovchilar tomonidan biroz yaxshi ahvolga keltirilgan. Biroq ko'rib turganingizdek, uy yashash uchun yaroqli holda emas. Qo'ldan kelganicha imkon darajasida mahalla tomonidan ham oziq-ovqat mahsulotlari bilan harakat qilamiz yordam berishga. Bitta ayol ishlaydilar. 3ta farzandlari bor, 2tasi voyaga yetmagan. Namunali oilalar safiga qo'shsak bo'ladi. Sharoit shunchalik og'ir bo'lsa ham shikoyat qilmagan hech qachon. Har doimgidan ko'ra yaxshiroq, lekin baribir og'ir ahvol, sharoit og'ir. Tuman hokimi o'rinbosari tomonidan qaror qilindiki, shularga uy ajratishga. Uy ajratilsa sharoitlar albatta yaxshi, yangi uylarda yayrab yashaydi degan umiddamiz. Ma'rifat mahallasi Murg'ob ko'chasi 72-uyda fuqaro onasi bilan ijarada yashab keladi. Bunda tashqari ukasi va kelinning sog'ligidagi muammolar tufayli ularning 3 farzandini asrab olgan. Fuqaro bilan suhbatlashar ekanmiz, o'z uyida farzandlar bilan erkin yashashni orzu qilishini aytdi. Bolalar tumanimizdagi 30-chi maxsus ixtisoslashtirilgan maktabda o'qiydi bu bolalar. Mana shularni bu oilasini biz nazoratga oldik. Uy-joy masalasini ham o'rganib chiqdik. Ijtimoiy muhofazaga muhtoj bo'lgan, kam ta'minlangan oila sifatida biz mana tumanimizda og'ir vaziyatga tushib qolgan mana shu fuqarolarimizga qurilayotgan uylardan ajratilish masalasi hal qilindi. Bugun aholini qiynayotgan har qanday masalani joyida hal etishga harakat qilinmoqda. Chunki birgina muammo chetda qolsa, ertaga uning ketidan yangilari ulanib ketaveradi. Ayniqsa bu yo'l masalasi bilan bog'liq bo'lsa. Agar tahlil qiladigan bo'lsak, xalq qabulxonalariga kelib tushayotgan murojaatlarning aksariyati ichki ko'chalar ularning holati bilan bog'liq. Yashnobod tumani yangi davr va bunyodkor mahalla hududidan kesib o'tuvchi Mo'ynoq ko'chasi Farg'ona yo'li va Izzat ko'chalarini bog'lab beradi. Ko'chaning uzunligi 2200 metr. 2019-yilda ushbu hududning 1000 metri tuman hokimligi tomonidan ta'mirdan chiqarilgan. Qolgan 1200 metr qismi esa mablag' yetishmasligi sababli qoldirilgan va 2020-yil mahalliy va ichki ko'chalarni joriy ta'mirlash dasturiga kiritilgan. Shundan keyin yoz o'tdi, yana qish qirovli kunlar keldi. Yo'lning ta'mirlanmagan qismi esa aholi uchun noqulayliklar tug'dira boshladi. Bu yoqda bolalar, keksa yoshdagi kishilar bor. Ta'mirlash ishlarini ortga surishning esa imkoni yo'q. Yashnobod tumanidagi eng serqatnov ko'chalardan biri bo'lgan Mo'ynoq ko'chasini birlamchi asos qatlamini yo'lni ta'mirlashga kirishildi. Hozir ko'rib turganingizdek ish jarayonida barcha texnikalar, ishchi kuchi va shu jumladan tumanimizdagi 4ta sektor rahbari bir yoqadan bosh chiqarib, hamma og'ir hududdagi kamchilikni bartaraf qilishga kirishildi. Ushbu ko'chani serqatnovligini inobatga olgan holda biz tungi vaqtda transport vositalari kamroq bo'lgan paytda ish jarayonini boshlab yubordik. Hozir ayni paytda asos chaqqitoshli qoplamani yotqizib, ob-havoni qulay sharoiti bo'lishi bilan asfalt qoplamasi bilan butkul ta'mirlash rejalashtirildi. Yashnobod tuman hokimligi tomonidan joriy yilning 28-yanvar kuni soat 20:00 dan tegishli tashkilotlar bilan birgalikda Mo'ynoq ko'chasining ta'mirtalab
1200 metrga tosh tashlanib, beton qoplamasi yotqizildi. Shuningdek, ko'chaning piyodalar yo'laklari tartibga keltirilib, chiqindilardan tozalandi. Bo'larkan u deyotgandirsiz. Albatta bo'ladi. Faqat mutasaddilardan e'tibor va mas'uliyat bo'lsa kifoya.